Görmeli yaptı. Asıl alın ki kabul eki. Ne mi oldu? Taptık. Ne mi taptık? Ne mi yokat koydun? Reklama taptık eke. Ya? Yolu taptık eke. Kanaka yolu iken. Bana. Karayın. Karayın bunu. Kanı verip durdu. Uzucu. Ergeş. Sana... Ne fakat çoç. Aklım terk edipti. Çündeyim mi? Hı-hı. Çündeyim mi? Ondan sonra ikide koyu bakmıyız ama paydası var. Törtte buladı, törttesi altıda buladı. Minkte buladı o şeyler. Taba kıldım uzucu. Dünya karışın süsüyüp getirdi seni. Çün değil mi? Çün değil mi? 8 yıl oldun işi bulsa ama ki beni işi kapkırıp koyayım digene deyin. 8 yıldan beri öyle topkanlar senin şu buldu mu seni ha? Uzu, benim oğlum var mı razı? Senden yakışır af kirliydi. Çün değil mi? Bu, kabul ki. Hoş. Oğluyuz fikri bu. Sen işin mi bu? He. Ayu. Yo, lekin sarık rang yaxşı. Hı-hı. Sarık turgani yaxşı. Misal, kokki qaraganda sarık yaxşı. Doğru. Aytaman oğlum senden yaxşı. Rangi ham o'zi tayinlagan bo'lsa kerak. Sen oturup işini qilib bergan, otur. Men o'zim hozir. Miraz, bu yoqqa kel. Men senga ofisda nima qilib yurgin degan edim. Musurlarni tashlagin dedingiz. Menga qara, balanroq gapir. Musur. Musur. Axlatlarni tashlab yurgin deganman. Suqari o'lib topishga nima bor senga? Bor. Ayoqqa chiq. Tabi kalım, sukarı böyle topuş kendime bak. Sevarı. Maşinalar hemen sana peşat kalıp kop koyayım. Kop mu Sevarı? Assalamu aleyküm. Ooo, aleyküm assalam. Ne mi iş kayıl kıldın oğlum? Ne? Gelin dede. Hani, yapırcı? Ben de dede, kayalarım bu arada. Şunu... Kanaka. Dede, şimdi şu cacı sukarıklarını savdasına aşırış için zor kayalarım bu arada. Bana göreyim. Abba. Dede, iltimos. Menga 10 daqiqa vaqtingiz ajrating. İltimos. Xo'p, qani gapir. Mahsulotimiz yaxshi ekanligini iste'molchilarimiz bilish kerakmi? Kerak. Shuning uchun dedi. Hamma joylarda taqdimotimizni o'tkazishimiz kerak. Qolaversa, ish yoqmas, dangasi. Ishchilaringizga olgan yangi mashinani iste'molchilarga berib yuborish kerak. O, unga aslo tega ko'rmagin, tushundingmi? Bana karayın. Kimdir kelib suxariklarni xarid qildi. Keyin mazza qilib yedi. Shu bilan birgalikda suxarikni ichidan sovg'a chiqdi. Ya'ni Cobalt mashinasi. Buni nimasi yomon? Axir yaxshi-ku. Xalq bunga ishonmaydi deb turibman, bolam, Mirbekzod. Men buni isbotlayman. Alo. Aleyküm assalam. Keçirəsiz, biz kredit məsələsində qonqoraq qılıb yatdım. Ha? Yo, qanaqasiga çözülüşü mümkün bu? Keçirəsiz, qanaqasiga bir ay çözülüşü mümkün? Qaçanki bizge hazır məbləğ su və havada kerek bop durgan payıttı. A, bizə mucal qıp qoyganmız. Qanaqasiga çüntürüb etəsiz? Qaçan çüntürüb verdiniz? Kimge? Aha. Yine bir oyga çözüldü mi demek? Rahmet sizge. Ergeş. La bir kabul eke. Otur. Men qara. Kredit masalası bu içe banktan qo'ng'iroq qilishganmidi? Vay. Sen bütün umur nafasin oxirigacha vay deb yashamoqchimisan? Ha? Kallayni ishlatgan. Qilishuvdi. Xo'sh. Ismdan chiqib qopti Qobil aka. Qana qilib ishlaymiz bu ahvolda, Ergash? Jiyanim bo'lsang, tur yo'qol bu yerdan deya olmasam. Men qara. Bilmadim, men asabiylashib ketibman hozir juda ham. Men senga o'zim qo'ng'iroq qilaman, kerak bo'lib qolsa maylimi? Maylimi? Bir hafta 10 kun. O'ta dab bo'lib turgin. Bo'ladimi? Xo'p, qo'raq. Ergash qo'raq ekan. Xo'p. Wake
Do'stim Odiljon, assalomu alaykum. Qaraysiz? Odil, do'stim, nimaga arazlab yuribsan? Menga qara. Nima, men senga begonamanmi? Ha, senga pul kerak ekan, ko'chadan eshitishim shartmi? Na, endi u... Shumi aybim? Ha, bilib turibsan-ku, o'z aybingni. Voy, do'stim, g'alati-g'alati qiliqlaring bor, shunga xafa bo'lib arazlab yurmagin. Yur, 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 do'stim, yur. Endi mana shu do'stligingizni abadiy qilish uchun qarindosh urug'chilikka aylantirsak qandoq bo'lar ekan, a? Onajon, qanaqa qilib Odilga qarindosh bo'laman? Biz shunda ham qarindoshmiz, to'g'rimi? To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Bo'ldi-da, yana nima kerak, oyijon? Mana, seni qizingni, mana nabiramni, Odiljonni o'g'liga uzatsak, a? Voy, shuni o'yladim-da. Yo'q, oyijon, oyijon. Ana gap qayerda qoldi? Yaqin do'sting joningga deysa, quda bo'ldiga. Yo'q, yo'q, to'xta. Nima? Buni men bilan senga aloqasi yo'q. Endi bu ham bir taklifda. Endi biz urf-odatni, an'anani davom ettirib, qizimizni Turkiyaga o'qishga yubordik. O'zimiz qayerda o'qigan bo'lsak. Siz o'g'lingizni Amerikaga yubordingiz. U grant yutib oldi. Shuning uchun yuborishga majbur bo'ldim. O'zi qizini bundan xabari bormi? Ana nima desam bo'ladi endi. O'zi ham menga qara, menga qara. Endi eng kerakligi o'g'lingiz bilanlam ish qilib xabardor. Lekin men 100% o'g'lim uchun kafolat beraman. Sen 100% bo'lsang, bizniki 1000%. Garant. Biz hozir telefon qilib gaplashamiz. Ko'rib bizda yemo bor, yemo. Voy ana, voy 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 voy. Setora? Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Assalom. Qalaysan? Salomatliging, o'qishlaring yaxshimi? Ha, rahmat, yaxshi. Hech kim xafa qilmayaptimi? Yo'q, ey dada. Ketdi-ku. Hozir o'qishdan chiqdim, imtihonlarimni zo'r topshirib chiqdim. Menga qara, menga qara, qara. Odil aka keyin sendan qara, qara, men o'rtog'im, ha? Menga qara, menga qara. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum Odil aka. Yaxshimisiz? Sizsiz? Uydingizlar yaxshimi? Men eshit, men eshit, Tetora. Labbi. Odil akin bilan, amakin bilan. Biz sen uchun biz shunaqa bir surpriz tayyorlab qo'yib turibmiz. Surpriz? Voy zo'rku. Bo'la qo'y jonim, kech qolamiz. Bu Dada? Yo'q, yo'q. Ana. Haligi. Ana, kim u? Nimaga dur? Aloqa yaxshi emas, dada. Anta nomiyapti shekilli. Men qara, ey, men qara. Dadam yo'lga chiqdilar. Gapingizga javob berasiz endi. Boshladim. O'ldirdingiz. Hammasi tamom endi. Vaqtma qilma. Telefonda gaplashib turganimni ko'rib turib, nimaga jonim deysiz? Keyin qachondan beri jonim deydigan bo'lib qoldingiz? Aytib qo'ying, to'ygacha hech qanaqa jonim bo'lmam yo'q. Axir men o'zim shuna qiladim. Namus qilaman. Men telefonda dadam bilan gaplashayotganingni qayerdan bilibman? Ha, bilsalar nima bo'pti? Ertaga sovuch qo'ysam. Baribir sovuch qo'yguningizcha bilmay turganlar yaxshi. Siz dadamni bilmaysiz-da? O'zlari yuvosh ko'ringanlari bilan chaqlari chiqsa, yomon bo'ladi. Men dadam bilan o'zim gaplashib olaman. Siz ko'paman u Osmonbekni ishongan odami bo'lib kerilmay? Kerak bo'lsa o'sha Osmonbekizga qo'shib o'ldirib yuboradilar. Bugun tongda Istanbulning mashhur kompaniyalaridan biri Usman Holding bosh direktori Usmonbek O'zjonning joniga suiqasd uyushtirilgan. Bemorga ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramay u ayni vaqtda koma holatida ekanligi bizga ma'lum bo'ldi. Agar uning salomatligi bilan bog'liq muammolar jiddiylashadigan bo'lsa, milliarderning hisob raqamlaridagi meros
kimga qoladi degan savol uning yaqinlarini o'ylantirib qo'ygan. Bizga ma'lum bo'lishicha, Osman O'zjanning bankdagi hisob raqamida 20 milliard dollardan ortiq mablag' bor. Orelida kim aziz? Qoynoqoy sen bo'lsang kerak, a? Yo'q, men Muzaffarman. Muzaffar? Yoki sen aziz? Muzaffarman. Seni ham oting Muzaffarmi? Yo'q, men Zafarman. Zafar? Mosiyomi? Mangacha hozir. Mana shu bir deganda aziz top berlaring. Xo'p. Ketdi kunda. Mashinga o'tiramizmi? Ha, shunga. Marhamat. Ey. Nima qilmoqchisan? Hozircha bilmadim. Yur. Tushunmadim. Qobil aka, boya Aziz to'g'risida gapirdingiz. O'zi tinchlikmi? Biror ishingiz bormidi? Ishim bo'lganda ham. Shunaqa ishim borki. O'zi sizlar bitta o'qish to'qiysizlarmi? Kursdoshimiz. Ha, faqat parallel. Endi meni qiziqtirayotgani o'zi qanaqa bola Aziz? Ano parallelda Aziz bor-u. O'sha to'g'risida so'rayaptilar. Azizmi? Yuqori kursdagi azizmi? Voy, u aziz g'irt betayin bola. Sizga aytsam. Har kuni har xil qizlar bilan har xil restoranda o'tiradi. Men nima ish tushib ketdim? Yo'q, haligi ichadi. Xullas, hammasini qiladi. G'irt bo'lmoq. Nima qildim senga? Abudi siz bu narsani bekityapti shekilli. Oyog'ingizga turtib qo'yapti. Sizga o'sha askar kerakmi? Tushunmaydi deb o'ylayapti. O'sha askar kerakmi? Men top beraman. E'tibor bermang. Shunaqami? Hozir to'g'ri o'sha yoqqa boramizmi? Aziz oldiga. Yo'q, hozir restoranga boramiz. U bu narsani yeb olamiz. Keyin top beraman. Men Turkiyaga u bu narsani yegani kelganim yo'q. Azizni qidirib topgani kelganman. O'zi nima yeyishimiz mumkin bu yerda? Xohlagan narsangiz? Xohlagan? Istagan narsangiz, abi. To'xta. Aziz qani? Aziz? Aziz. Qayoqqa bekitib qo'ydilaring Azizni? Gapir qizim. Bir piyola choyimiz bor. Ha? Bir piyola choy ichib oling, endi keldingiz. Choy nima foyda menga? Azizni top berlaring. Xo'p, bir piyola choy ichib oling dedi. O'zim. Choy ichib oling. Xo'p, ko'ndirdilaring. Yurlaring. Nima bo'lyapti, o'zi tushunmayapman. Keyin tushuntiraman. Tushunmadim.
Nega pichirlading? Yuring, ichkariga kiraylik. Kiravering. Yuring, yuring. Marhamat. Yuring dada. Marhamat. Shu yerga. Sizga yana o'sha gap. Qanaqa gap? Azizni nima qilasiz? Azizni. Aziz menga. Nimaga kerak edi? Ashtga o'tqizib qo'yib. Azizni. Bunday qilib. Aslida qasiga bo'lib, shiqloqlarini kesib, shunday bo'lib, taylab qo'yaman. Agar mabodo tuz yo'q bo'lsa. Nima qilib tuz sepib ustiga? Nima qilib? Yeb qo'ygim kelyapti. Shundaymi? Olinglar. Alo. Bu yoqqa pichoqlarni tiqib. Xayrli bo'lsin. Nega kelding? Qani aziz. Dushiyoruz. Dur. Nima dedi? Nima dedi? Nima dedi, ha? Men bor uzr. Hozir chiqaman, bir daqiqa. Sen shu yerda bo'libdi? Aha. Go'shi chaynalmas ekani buni qizim. Dada. Bilasizmi? Siz noto'g'ri tushunyapsiz. Mani yaqin do'stim Odilni taniysan-a? Taniyman. Shuni Furqat degan o'g'li bor ekan. Yoqdi menga. Ko'rkam yigit. Amerikada o'qir ekan. Tushungan bo'lsang kerak. Shu odamlar kim bilan meni quda bo'lish xohishi bor. Nima bo'ldi? May qara. To'pponcha otildimi? Yo, eshitmadim. Ishtim bo'lmaganmish. Bu narsa otil. Oy, to'pponcha otildi shekilli. Nega otadi? O'tir, o'tir. Dada. Osmonbek, Osmonbek komada bo'lsa, uni o'ldi deb o'ylamalaring. Uni o'rnini, uning o'rnida men borman. Angladingmi? Shundaymi? Aqlli. Shundaymi? O'rniga men borman. Yaxshilab eshitdinglaring. Alo? Alo? Dada? Olinglar. Yaxshi yetib bordingizmi? Yo'q jonim. Agar men uyga qaytib bormasam, mendan rozi bo'llaring. Voy. Voy. Menga qara, nega kulyapsan? Alo. Bu kuladigan holat emas bu. Voy, qolinglar. Alo. Ey dadasi, shunaqangi hazillaringizga bormanda. Hazillashayotganim yo'q. Mendan rozi bo'l. Qolinglar. Roziman. Roziman. Ale kuladigan holat emas. Yur, yur. Men bular odam deb o'ylasam, bular odam xorga o'xshaydi-yu. Ana to'xtachi. Yaxshi o'tiruvdik. Keling, o'tiring, hammasi joyida. Yaxshi o'tirdik, yedik, ichdik. Xudo xolasi, yana keyin safargina o'tiramiz-a. Qani oldinga chiq qizim. Tez-tez oldinga chiq, oldinga chiq, oldinga chiq. Nima qiling? Kuzatib qo'yaymi aziz? Sizga aytdim-ku, Azizni top beraman deb. Chimani siz Aziz bo'lib chiqib kelyapsizmi hozir? Yo'q. Qanaqa? Siz noto'g'ri tushunyapsiz. Noto'g'ri tushunmayman. Biz unaqa odamlar emasmiz. Unaqa. Yur bu yoqqa. Xo'jayin.
Uni aytganingizdek do'pposladik. Endi nima qilaylik? Men qattan bilaman uni nima qilishlaringni. Qayerdan biladi bu? Nima qilishi? Yur, mana yoqqa yur, mana yoqqa yur. Mana yoqqa yur. Odammi sizlar? Ronninda. Obar. Menga qara Setora. Agar sen meni hurmat qilsang, bu yerda boshqa bir kun ham turmaysan, tushundingmi? Menga qara, u qanaqa odam o'zi? Qanaqa odam o'zi? Ko'rdingmi, vaqtchona birovga to'pponcha o'qtalganini? Bilmayman, u odam xormi? Jinnimi u qanaqadir? Bittasi ham yoqmadi menga. Shular bilan o'qib yuribsanmi? Kursdosh bo'lib. Ketasan, tamom, gap tamom va salom. Dada, iltimos, bir marta eshitib ko'ring, buni ham. Nimani eshitaman? Ular eshitgandan ko'ra matal eshitaman radioda. Tushundingmi? Bo'ldi, tamom, yig'ishtirib ketamiz. Samolyotga reys bo'lsa bo'ldi, tamom, bugun ketamiz. Nima, hozir sizlar menga ham shunaqa to'poncha o'qtalib to'xtatib qolmoqchimisizlar yo'ldan? Ha? Qizim ketdi, ketamiz. Hozir dedi. Chuchvarani xom sanabsizlar. Yo'q, sizlar chuchvarani zo'la paytda sanab yuboribsizlar. Bo'ldi. Bobul aka. Xafa bo'lma, kursdosh, hammasi yaxshi bo'ladi. Bor. Hop. O'xshamasa-chi? Yaxshi bo'ladi. Qobil aka, to'xtang. Siz hozir kuch ishlatib meni olib qolmoqchimisiz? Yo'q, odamga o'xshab gaplashmoqchiman siz bilan. Menga qarang. Siz ham odammisiz? Mana misol. O'zingiz voyaga yetkazgan, asrab avaylagan qizingizni o'zingizga o'xshagan insonga turmushga bergan bo'larmidingiz? Gap boshqa yoqda. Nimada gap? Xullas. Xo'sh. Qulog'im sizda, gapiring. Hozir men sizni bir joyga boraman. Keyin qaror chiqarish o'zingizdan. Bu inson mana shu inson uchun hayotimni berishga ham tayyorman. Bu insondan boshqa hech kimim yo'q meni. U o'ziga kelishi uchun o'lish kerak bo'lsa o'laman. Ota-onam bolaligimda vafot etishgan. Meni shu inson bolaligimda yetimxonadan asrab olgan ekan. O'z o'g'lidek katta qildi. Universitetlarda o'qitdi. Yoniga oldi. Hozirgi paytda uning yordamchisiman. Boyagi siz ko'rgan voqea ham shu insonning muammosi edi. Osmonbeyni necha yildan beri tilab olgan o'g'li bor. 8 yosh. U juda ham og'ir kasal. Og'ir kasalligini xotiniga ham aytmagan. Bolasiga yurak ko'chirib o'tkazish kerak. Ammo bu uchun juda katta pul kerak. Men tushunmadim. Operatsiyaga men qayerdan pul topib beraman? Menda ham unaqa pul yo'q. Men oylik yashaydigan odamman. Osmonbeyni yetarlicha puli bor. Ammo uni qayerda saqlashini yolg'iz uning o'zi biladi. Lekin bitta yo'li bor. Osmonbey shu kunlarda bitta juda ham katta shartnomani imzolash kerak edi. Agar o'sha shartnoma imzolansa, unda o'g'lini operatsiyasini bemalol o'tkazib olardik. Lekin bu uchun menga Osmonbek kerak. Men sizlarni tushunmadim. Men nima qilib berishim kerak sizlarga? Siz menga
Osman Bey bu bir olis mi? Yo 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 yo. Men kere, dostum. Men ge tinçlik kere. Çündiz mi? Bu adam eğer bilip olsa, kekim ben bunu onunla borganım mı? Peşanımdan tırsılıp atıp koyulursunuz. Uşan için kereyle tinçlik kere uzun mu muamma uzun yeterli. Çündiz mi? Men umuman başka muamma bile kegen ben bir yerge. Eğer men okşasa, okşapta ne makkuleyen, ne makkuleyersim kere. Kere men ge tinçlik kere. Çündiz mi? Men uyge kete kalayım. İltimassızdan. Men kere, hop deyin, iltimas kredi gelin kopayıp kaldı. Bana uzun uyganadı, uzun işini halkaladı, uzun geplaşı olay kollarsıyla ben kettim. Qobil aka, bilaman, men o'zim uchun emas. Xo'sh, kasal bola uchun so'rayapman. Boya siz o'zingiz aytayotgandingiz. Yoshligidan katta qilgan qizim, asrab avaylagan qizim deb farzand qadri haqida gapirayotgandingiz. Osmonbekni u yagona o'g'li, yolg'iz merosxo'ri. Uni bu yorug' olamdagi yagona o'g'lidan mahrum qilmaylik. Bu tushini suvga aytasan, tushundingmi? Osmon Bey bo'lishim uchun nima qilishim kerak? U? Siz turk tilini bilasizmi? Siz o'qigan universitetda 20 yil oldin o'qib ketganmiz. Tushundingizmi? Unda ishimiz yana doson kechadi. Men-ku Osmon Bey bo'larman. Lekin sen meni qizimdan voz kechishingga to'g'ri keladi. Men roziman. Bu nima? Mashina? A. Bu dadi ichiga olgan yangi mashina-ku bu. Ha, o'sha mashinalarni berib yuboramiz. Kimga? Iste'molchilarga. Ha? Menga qara uka. Men o'z ishdan haydalgan odamman. Ko'nglim sezib turibdi. Bu ishga o'xshamaydi. Buni orqasidan savdomizni 10 barobar oshirib yuboramiz. Yo, men ketdim. To'xtang, to'xtang, to'xtang. O'xshaydi. O'xshaydi. Ha, o'xshaydi. Agar shu ishing o'xshasa, mali bo'yim berib yuboraman. Javobmi? 5. Javob. Aniq. Aniq. Bo'ldi, men guvohman. Oxiri baxayr bo'lsin bu ishi lekin. Çayını piyala var mı? Yok efendim. Yok mu? Abi. Xafa bu menu sizge mümkünmez. Aytmoqchiman ki onu tomoqda kasali bor. Shunga mümkünmez. Hozirda o'rganish kerak.
Axir men shirinliksiz tura olmayman-ku. Siz bugundan boshlab unutmang, Osman Beksiz. Qobil aka, Qobil aka. Shoshmang. Sizga mumkin emas. Qani, to'xtay, to'xtay. Oldin tekshirib ko'rish kerak. Bu juda ham shirin. Osmonbekka umuman mumkin emas. Ja qonun qoidalaring ko'p ekan desanglarni. U mumkin emas, bu mumkin emas. U to'g'ri aytyapti. Osmonbek shirinlik yemaydi. Sababi tomog'ida kasalligi bor. Yo'q. Eng asosiysi, u yonida shirinlik yeganlarni ham yoqtirmaydi. Shirinlik ichganlar ham yoqtirmaydi? Yo'q, yoqtirmaydi. Ne? To'g'rimi? Yoqtirmaydi shirinlik ichganlarni. Men emas bu. Ketdik. Qolgan ishlarni bitiramiz. Mayli. Qani marhamat. Dadam nega unaq qotdilar? Ha meni ishlarim bor. Tushunmaysizlar. Axir dadang do'stiga va'da qilib qo'ygan. Oyi, dadamga tushuntiring. Men faqat o'zim sevgan qizga uylanaman. Gap tamom. Menga qara o'g'lim, axir dadang senga yomonlikni ravo ko'rmaydi-ku. Ko'zimizni oldida o'sgan qiz deyapti. O'zimiz ko'rgan, bilgan qiz deyapti, bola. Obbo. Oyi, siz tushunmayapsiz. Siz uni oldin ko'ring. U juda ham aqlli, tarbiyali, o'qimishli qiz. Siz oldin u bilan bir gaplashing, ko'ring. Balki sizga ham yoqib qolar. Nima dedingiz, oyi? Voy, jonim bolam, ey. U sizga albatta yoqadi, oyijon. Xo'p, xo'p. Faqat o'sha qizni rasmini bitta ko'raylik, bolam. Xo'p. Xo'p bo'ladi, oyijon. Qayib qolsan? Nima bu? Kim bu? Ana. Kim? Bo'lajak keliningiz. O'sha xolani o'zidek-ku. Menga yoqdi. Ya. O'g'lingga yoqqan bo'lsa menga ham yoqdi. Voy, mana shundoq ekan. Thank you.
aka. Oo. Kelin hammamizga yoqdi. Ha? Baxtli bo'linglar. Ber. Ha, o'g'lim. Boshida menga yoqmadi. Keyin o'ylab qarasam, kelini kimligi, qaysi yurtdanligi, uni nima farqi bor? Xullas kelam, sizlar baxtli bo'lsanglar bo'ldi, bolam. Iloyim, sen baxtli bo'lsang bo'ldi, bolam. Alo. Alo. Buni bayram qilishga hali ertamasmi? Yo'q, ey afandim, nimalar deyapsiz? Men unga zahar ichirdim, uni o'lichami? Shunaqa degin. Xudoyim, nima bo'larkin? Kim kerak emas shunaqasi. Qarab o'tib ketdim. Hammasi joyida. Qarab ketyapti, qaranglar. Hammasi joyida, hammasi joyida. O'rgatganlarimni shundoq bajarib bersiz, bo'ldi. Mana qamida bitta qaytarib olaylik. Yo'q, yo'q. Mashinaga. Yo'q, yo'q. Bo'ldi. Kiraylik. Assalomu alaykum. Beli ulumum. Meni ulumumni. Baxtli. Kutlayormiz. Bayram qorisiladi. Ha? Ha. Sharab mi, champagne? Istanbulning qoq. Istanbulning qoq sentridan 4 ofis quraman. Istanbulda. Yaxshi, yaxshi. Voy. Bilinda kimlandir inson ko'p. Odam nega kelyotir? Hargiz, qay o'g'il. Hamma qorayni o'chir. Bor, bor. Jaq! Men kelganimda xonada hech kim bo'lmasligi kerak, yo'qollaring. Meni o'limimni nishonlamoqchi bular. Xudoga shukr. Men nima qilay endi? Voy, boyiga nima so'aligi soqolli noqarab turganda qo'rqib ketdim. Men nima baqir vardim endi xap bo'lmaysizlar? Yo, yo, yo. Ha, endi o'zi ham g'alat edi-da. Endi tushuntiring, nima qilishim kerak bu yoqiga? Xo'p. Ana endi Osmonbekni yaqin odamlari bilan tanishib chiqamiz. Qani o'tiring. Tushuntiring, nima qilishim kerak? Bu yerda bir gap bor. Shef, u zaharlangandi. Bu Osmonbek emas. Buni ertaga bilib olamiz. Tamom bo'ladi, shef. Men senga nima degandim? A? Bu ishdan manfaat chiqmaydi deganmidim? Degan edim. Chiqmasligini bilib ham, agar shu ish o'xshasa, mali bo'yimni beraman deganmidim? Degan edim. Xullas, mahsulot sifatini oshirish kerak. Sovg'alar esa o'z egasini topadi. Bo'lmaydi baribir.
Endi dadam o'ldiradilar. Bo'ladi. Nimaga chaqirdinglar bizani ovora qilib? Kamoli sizdami? U bizdan 2 kema mol olib, haqqimizni bermayapti ablah. Uni topolmayapmiz. Boshimiz qotdi. Nima qilishni bilmayapmiz. Uni tutib olsam qafasga chiqaman. Pulni nima qilgan bilmayapman. Bilmiyoruz ya. Kim o'zi u Kamol? Ne yapacağız? Shunga siz nima deysiz? Ne yapmoq kerak? Nima qilaylik? Belki nima qilish kerak? Xo'p. Yetinglarga bilsanglar. Ha? Men bilmayman. Sen ne düşünüyorsun? Sen nima qilgan bo'larding, xo'sh? Uni o'ldirgan bo'lardim. O'ldirdim. Shur. Anladım efendim. Tushundim, xo'jayin. Ey, dur. To'xta. Ben biliyorum ne yapmam. Bilemem nima qilish. Mahallani guzariga olib chiqib, shunda to'rtta oqsoqollar chalmandasin chiqasiz kerak, tushundingmi? Mana shu ma, xolida kelayim kelsam bir tiqib tashlaydi, tushundingmi? Nima? Bey qara, qal bo'lan shuni chaqirib olib, to'g'rimi? Baqiga, baqiga, baqiga turib, nima qilding? Nima ish qilib qo'yding, ha? Mahallani sharmanda qilding-ku? Ha, ablah! Mahallani nimaga sharmanda qilding? Ha, tup to'da, ot, tak, to'da, to'da, ot, da, bu, bu, da, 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 tak, tak, bor, tak, bor, bula! Bo'ldi, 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 tushundim. Uni topib senga keltiraman. Sen o'zing qo'rqitasan. Tamam. Tamam. Anladım. Tushundim. Ketdik. Sen bir şey anladın mı? O'zi biroq nimani tushundingizmi, shef? Qoyil, o'zim ham ishonib qoldim. Rostdan qo'rqib ketdim. O'zim ham qo'rqib ketishimga sal qoldi. Lekin juda chiroyli chiqdi. Yaxshimi? Yaxshi chiqdi. Qobil aka, qarang. Osman Bey 15 kundan beri komada yotgandan beri. Xo'sh. Bitta takka saltang 15 kundan beri ishga kelayotgan edi. Eshitdim. Bugun keldi. Shunga yaxshilab qo'rqitib qo'yasiz uni. Xo'pmi? Boyagi ishingizni yana bir marta qaytarasiz. Eplerni keldi. Albatta. Osman Bey, Osman Bey. Now. Menga qara. Uni nima qilyapsan? Yordam beringlar. Qobil aka, u odam emas bu. U odam o'zgami? Nimaga aralashasiz? Nima deyapti? Bu odam emas bu. Men senga qo'yaman. Bundan battar bo'lishi mumkinmi-da? Ha, ish eshitsanlar-da, ish bo'lgandan keyin hamma bahona topasan. Jinni qo'yganmi? Nima? Qobil aka, bu Brent Oil kompaniyasining rahbari bu. Men shartnomaga qo'l qo'ymayman. Never. Hech qachon, hech qachon qo'l qo'ymayman. Qo'l qo'ymayman uni hoziroq. Sorry, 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 mister. Mister. Ha. Sen bilan sudda gaplashaman, ha? No, no, no. Sudda. No, no, no. Sorry. Qattam, bili. Voy. Bu nima dedi? Siz bilan sudda gaplashar ekan. Inglizchani bilasizmi? Ya, ya. Alloh Alloh. Ey xudo, ey xudo. Nega o'lmadi bu odam, ha? Shef, xudo haqqi, men uni zaharladim, lekin u nimaga o'lmadi men bilmadim. O'zim ham hayronman. Kasalxonaga bordingmi? Bordim kasalxonaga. 3 kun oldin boshqa kasalxonaga o'tkazishibdi. Boshqa kasalxonaga de. Agar 3 kun oldin boshqa kasalxonaga olishgan bo'lsa, bunaqa tez o'ziga kelishi mumkin emas. Bu yerda bir gap bor. Bu odam Osman Bey emas. Buni o'rganib chiqamiz. Buni aniqlash kerak. Albatta aniqlaymiz. Va
Endi shu anaqa hamma sizni Osmonbek deb o'ylayapti. Kim bu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Osmonbek. Janob Osmonbek, gapirishga ruxsat eting. Tug'ilgan kuningizga keladigan yulduzlarni sanab o'tmoqchi edim. Tamam, dinliyorum seni. Eshitamiz, gapir. Ular Tarkan, Serdar Ortaç, Burak Uzchivit rafiqasi bilan va Uzjan Deniz. Tarkanni chiqar. O'sha yerdan Tarkan 65 yillik. Haligi Abdulla Qurbonov, taklif etdi. Abdulla Qurbonov, bilmaydimi? Tulpor, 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 tulpor sharqini anglayapsan. Sen qo'shig'ini bilmaysanmi? Janob, bu mumkin emas. Nega? Chunki har yili Happy Birthday qo'shig'i bilan tug'ilgan kuningizda Tarkan ochib beradi. Bu ananaga aylangan. Biz ananani buzib tashlaymiz. Buzamiz, buzamiz. Tamam, ben sizga konuşayım. Xo'p, men gaplashib ko'ray, javobini sizga aytaman. Qolganlarni so'ra. Qolganlarda ham gap bormi? Janob Osmonbek, Tarkan o'zlari siz bilan telefonda gaplashmoqchi. Nima? Har yili tug'ilgan kuningizni men o'tkazardim, deyapti. Shuni deb konsertlarni bekor qilibdi. Agar bunaqa bo'ladigan bo'lsa, sizni sudga bermoqchi. Haligi Bo'lmaydi, nima bo'ldi endi? Oshirib yuboryapsiz. Get, get. Sen boraver, yordamchilarim gaplashadi. Hozir men bu yerda bo'sh majlis qilyapman-ku. Men Tarkan bilan gaplashaman hozir. Majlis paytida menga kelib, har xil narsalar gapirib urdim. Sizga bitta nima degan gapi? Helikopterlar, vertolyotlar gaplashildimi? Helikopter programda yo'qdi. Kechirasiz, vertolyot nimaga? Nechun, nimaga, nimaga? Bu mening tug'ilgan kunim. Bu mening tug'ilgan kunim. To'g'rimi? Dedim uni jon. Tug'ilgan kunimda hamma narsa bo'lishi kerak. O'zimni o'ylaganimdan. Qo'rqib ketdilar endi. To'planda bitta majlis tamom. Bo'ldi, hammang chiqib ketlaring, bo'ldi. Men undan shubhalanyapman. U Osmonbek emas. Tug'ilgan. Maqsadga o't, nima demoqchisan? Men buni isbotlayman. Sus. Bas qil. Beni dinle. Bana şartnama. Menga shartnoma imzolansa bo'ldi. Boshqasiga ishim yo'q. Boshqasini qizig'i yo'q, tushundingmi? Zamonbek, axir bu shartnoma ikkimiz uchun ham juda muhim. Menga qara. Men hozir Manhattandaman. Sen bilan tortishib o'tirishga vaqtim yo'q. Tushundingmi? Zamonbek, iltimos. Bir shans menga bir imkon bering. U zamon mening dediğimi yapacaksın. Meni eşit. Senga bir hafta muhlat. Agar Osmonbekni haqiqiy emasligini isbotlasang, sen meni sherigimga aylanasan. Kompaniyani senga topshiraman. Tushundingmi? Tamam. Tushundim. Katta rahmat. Menga ishonganingizdan xursandman. Ana bo'ldi. Xudoga shukr. Bugungi kundan yaxshi o'tib oldik-a. Ha, gapirmang. Qobil aka. Kim? Xotiningiz. Gaplashing. Xonida qildi-da. Yo'q. Toshkentda. Osmon meni xotini, bu yerdagi, ya'ni sizning xotiningiz. Ha, gaplashing. Men mahram odam bilan telefon onda gaplashmayman. Gaplashing, gaplashing. Unaqa kelishmagan. Gapirmasangiz bo'lmaydi. Ha, topdi. Ota nima edi? Leyla. Leyla? Leyla. Voy, men gaplashmayman. O'zingiz, voy, uyga bormasangiz bo'lmaydi. Ha, unaqa uyga borish kerak edi. O'rga turish kerak edi. Boramiz, boramiz. Dur Osmon. Hey doktor. Osmon Bey nega roziga o'xshamayapti? Yo'qsa soxtami? Yo, u soxtami? Kafang chalishyormi? Ne diyorsun? Ha? Ne diyorsun? Bu gapingni bir gapir. Allah Allah. Osmon Bey düysa, tamam. O'lacaksan. O'liyorsan. Angladingmi? Anladım. Tushundim. Angladingmi? Tushundim. Var. Saxta, saxta. Ish qilib oxir baxayr bo'lsin de.
بیچاره قزم شمده یا نه کیب کت مسه بولد رشک ما آیه خنق رشک بونو نام ایرلق بیت سوالم بار دادم هم رشکی همسیز نمه؟ رشکل اسمه دیمه او باله برینچی دن کتلرنه اشیگه ارلشمه خواب خواب آیه کنچی دن من هیچ خچان داده اینه رشکم اگه من چون دیمه؟ من طبیعتم شنقه و برمر داده این رشکم اسم کرک چونکه من اوزم نه جدیم یخش کورم با انق وای توبه هی بنا بنا قرنگ دادست دوستیز ما ابو وای اولی توتین مشهور ترک میلیاردیره کومدن اوزگه کلده منگه برچه؟ استغفرالله دوستیز که او دوستیز ای؟ راستانم و چشکن راست منه قره؟ ای؟ وای شرمنده سل اویا بیالرنه اوزگرترب در رو اوزنه آسمان بیمنده تیگه وای خدا خرب کویلمگه ابو دوستم خرب کویلمگه لکن راستانم وای یخشیم خزنه کلن خلق قده بو مگانم از من اکه چون مادم آیم گید ما قنی آیه قره ایه توختب تر وای اولی وای ولی نما بو وای ولی نما بو تینشلی نما بو وای ولی چون مادرم نما بو بگه چطری بیری ایر بومسه برون اوی برون خوتن خیانت جخ خالی که آراد بومسه میکن خالی یوک لیلا چی چی کلارم قبل که من کلدم دادم کلدیلر دادم کلدیلر وای بو من sizlarni sizlarni sog'inib bolam juda sog'inib yemisin yaxshimisan geldiniz keldingizmi nerelarda qayerda yuribsiz Bir oy bo'ldi. Kasal o'g'lingiz haqida o'ylamadingizmi? Sizga oila, farzandlar kerakmas ekanda. Sizga hech bir şey lozim değil. Sizga hech narsa kerakmas. Evet ya. Ha, tushundim. Siz kimnidir topib olgansiz. Sizga ko'chadagi o'sha ayollar kerak. Yuziklar bor. Shundaymi? Sizga ular kerak. Evet. Shunaqami? Mana bak. Menga qarang deyapman. Sen iyimsan? Seni yaxshi ko'raman.
Qanaqa insonsiz? Bir oy bo'ldi. Komadaman deb bizni aldab yurgan ekansiz. Nega men bilan gaplashishdan qochyapsiz? Ey xudoyim, qanaqa odamsiz? Vijdon bormi sizda? Siz bilan ochiq gaplashib olishimiz kerak. Xo'p, men nima qilishim kerak? Men yuribman ko'lik ishlar, nima qilishim kerak? Menga qarang. Siz balki Gavayi orollarida qizlar bilan mazza qilib dam olib yurgandirsiz. Bu yerda kasal o'g'lingiz, meni esa guldek hayotimni rasvo qildingiz. Ey xudoyim. Xonada nima qilyapsiz? O'zi bir oydan beri yo'qsiz. Sizni sog'inib ketdik. Men tushundim. Biz sizga kerakmas ekanmiz. Ishlaringiz jonimga tegib ketdi. Ey, siz bilan gaplashyapman axir. Tamam, tamam. Beni rahat et. Aftan gapirsang bo'ldi. Men dünyanın en büyük aşık olabilirim. Man koynuna bir sana bir... Farid abla. Ya? Sizden bir narsa sorursam aylım mı? Bir şey sorabilir miyim? Olur kızım. La be kızım sonra. Ne kadar dadamlar ozlar gökşe mi yaptılar? Sizden siz diz mi? Ya? Ya Allah! Kızım sen nimalar deyipsen? Korni aç kaptı. Avukat dayıyor, bor avukatlanı ol. Dünyanın en büyük aşık. Bana, merhamet, tanışıp çıkayım. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizni marketlarimizga minkarobka jajjidan jo'natib yuborsangiz, mijozlar so'rayverib jonimizga tegdi. Tezroq jo'natib yuboring. Eshityapsizmi? Tezroq jo'natib yuboring. Bizda qolmadi. Tushundingiz? Qachon olib kelishingizni aniq etib qo'yishingiz kerak, chunki biz shunga qarab ish qilamiz. Qolmadimi? Qolmadi. Xo'p, tezlatinglar, bir soatda kutamiz. Alo. Alo. Oshalar. Hamma yoqib botiks bo'yatibdi. Moda bo'lsa kerak edi. Modasiga o'tsin. Agar men botiks qildirsam, hammasidan chiroyli bo'lib ketaman. Ha, tabi. Go'zal bo'lasiz. Chiroyli bo'lasiz. Siqilmayman. O'zingni bos. O'zingni bos. Menga qara. Kelgandan beri siqilasan. Uydan chiqmayapsan, ha? O'sha sizga aytgan gapimda, oyi. Ey, o'ylama.
Dadan kesin. O'zim yaxshilab tushuntirib qo'yaman. Hey. Foydasi yo'q deydi hoya. Bilaman. Dadang baribir aytganida qiladi. Qurib ketgur. Baribir yaxshi ko'raman-da. Osman Bey. Osman Bey. Ey qadın, ne nima bo'ldi? Siz bilan gaplashmoqchiman. Voy, nima deyapsan? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Osman Bey. Osman Bey. O'g'lingizning ahvoli juda og'ir. Operatsiya qildirmasanglar bo'lmaydi. Biror ilojini qilinglar. Ahvoli juda og'ir. Umumiyda bilmaydi. Uzog'i bir hafta. Hazırlanın. Tayyarlanıyorlar. Osman Bey. No, qaladi. No mahramni maqtaydim. Uzulma. Hammasi yaxshi. Endi dadam shu yerdalar. Ana dadam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tir. Assalom, o'tir aka jon. Baba dadajon. Seni sizni juda ham sog'inib ketdim. Men ham sog'inib ketdim sizlarni. Baba beni ilada men tuzalib ketgandan keyin sayohatga chiqasiz. Albatta chiqaman. Asal bolam. Bilyormisiz? Ikkalayam bormagan joyga olib boraman. Qayerga? O'zbekistonga. Samarqandga. Buxoroga olib boraman. Anglamadingmi? Ha, bo'ladi. Imom Buxoriyni ziyorat qilamiz. Ustiyormisiz? Ha? Ketasan qora. Ketoy bola, ke. Yaxshi ko'rasizlar. Ketasan qizim jonim. Asal. Masalan, yaxshi ko'raman. Jonim bolam. Afsus. Hech qayerdan pul tortib bo'lmayapti. Men sizga boshida aytdim-ku, buni iloji yo'q deb. Lekin gap yosh bola to'g'risida ketyapti. Unaqada men Zamonbeyga qo'ng'iroq qilib, shartnoma kunini tezlashtirishga harakat qilaman. Yaxshi. Bundan tashqari bolaga ketadigan operatsiyaning qog'ozini menga topshirasan. Xo'p. Undan keyin qancha pul ketishini menga aniq bo'lib ber. Yaxshi. Eng yaxshi jarohatni gaplashib qo'yganmisan? Ha, albatta. Efendim. Evet. Tamam. Xo'sh, kim ekan? Do'gan ketimizga tushgan ko'rinadi. U sizni haqiqiy yoki haqiqiy emasligingizni tekshirmoqchi. Qanaqasiga? O'tgan safar sizni qo'rqitishingiz evaziga tillalarni qaytarib olmoqchi edik, to'g'rimi? Xo'sh. Do'gan o'sha firibgarni ushlabdi. Endi menimcha sizni haqiqatan ham Osman Beymi yoki Osman Bey emasmi shuni tekshirmoqchi. Menda bir fikr bor. Pul topildi. Mana shu pulni olib bolaga sarflaymiz. Iymiz. Yaxshi o'tiribsizmi? Osmon bey, imzo qo'yib bering. Qanday? Qo'l qo'yishim kerakmi? Ne? Qanaqa qog'oz ekan bu, qani? O'zingiz ko'ringchi. Buni o'rganib chiqib, keyin qo'l qo'yaman.
Tushundingizmi? Anladım. Tamam, xo bo'ladi. Ay, juda ham chiroyli ekansiz. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum xo'ja. Va alaykum assalom. Siz uchun maxsus qahva olib keldim. Kofe? Buyur. Kiming nima sen? Mehmet. Mahmud? Ha. Shakari bo'lmoq oldingda? Yo'q, albatta. Shakari yo'q ekan-a? Ne isa? Ha, mayli. Tashakkur. Sog' bo'ling. Tashakkur. Isming nima edi? Oting nima edi? Mahmud. Mahmud. Salom. Bular qani yaxshi kofe damlasa. Tinchlikmi? Qahvani siz ichdingizmi? Kim bıraktı bu kahveyi? Kim bu kofe? Ben hiç kendim yok lakin. Kahvanı siz verdiniz mi? Yok, bunu bilmiydi, bilmiydi. Vay, kabul eke, ahir bahayır mısın de? Çek konu koydaların kopu kendi sellerine. Ne maktı kofe içsem? Pas! Assalomu alaykum. Tabiiy efendim. Albatta xo'jayin. Ish hal bo'ldi. Uni tomog'i xasta. Bugun u nafas olmaydi. Xo'p bo'ladi. Sog' bo'ling. Tamam. Yaxshi. Aka, biz maqsadimizga erishdik. U qahvani ichibdi. Juda yaxshi. Xo'jayin, ular kelishyapti. Aytganimdek, Kamolni olib keldim. Bugun uni nima qilishni o'zing hal qil. Meni qo'rqitganda ekan, uni ham qo'rqitib ko'rchi. Bu kahvanı içken adam mı? Tamamı da kasalı bulsa, ölüş kere dedi. Tamamı kasalı bulmasa, yapılmaya kalan. Demek bu adam, yüz faiz Osman Bey emas. Sen anladın mı? Şimdi mi hocayın? Yaxshi. Ha,
Kasal bo'lib qolganda nima qilarding ding deb so'rayapti. Osman beni ham sen o'ldirding. Osman beni ham sen o'ldirding. Men aralashganim yo'q. Bolalar hammasini hal qilish so'zlari. Aytingki Muslim degan sherigi bor uni. Men rayib yo'q. Endi yomon bo'ladi. Seni o'ldiradi. Abi, aka, sizlar, senlar meni, bobomni, otamni o'ldirmaya chaqirdi. O'ldirmoqchi bo'ldilar. Pollarim bor. Abi, aka, Muslim aka, hali kandiraga to'lashim kerak. Alo, Feride. Eshitaman. Sahoba 5 kundan qatar xastali deymiş. Nimalar deyapsiz? Bekaram Osmon deyil. Ne? Nima? Saxta deymiş. Ne? Evet, saxta biriymiş. Ya Allah. Saxta? Aa! Aa! Saxta ekan. Saxta ekan. Ne demek? Bu nişi mümkün emas. Saxta emiş. Leyla! Leyla! Hey, nima bo'ldi, Farida? Sakin ol. Joyingda tur. Hozir yiqilib ketasan. Bir haftadan beri bu yerga qatnaydigan inson sening ering emas ekan. Ne? Nima? Ha. Ne deyorsun? Nima deyapsan? Osman bey emas ekan. U soxta ekan. Osman bey soxta. Ko'cham meni erim emas. Shunaqa. Bu eshikni ana o'zimizni xonaga qamab qo'ylading. Tavba qilmaguncha. Evet, eshitaman. Abim, Osman bey kendisine geldi. Hemen hastaneye çıkıp eve gitti. Eve gitti? Uyga ketdi? Evet. Neden? Nega beni xabarim yo'q? Nega men bilmayman? Biz xabarsiz qoldik. Beklang, kelayman. Hozir yetib boraman. Qo'yib qo'yib. Dur. Nasılsın? Yaxşı qızlama, qalaysın. Ana. Bu yoqqa kel. Sen paskash ko'chadagi bir odam, ko'chadan kelib o'zingcha bu yerda xo'jayinlik qilib yuribsanmi? Yana paypog'imni olib kel, shippagimni olib kel, kimsan o'zi? Bir tinga qimmat odam ekansan-ku, ahmoq bo'lib senga xizmat qilib yuribman. Xursand bo'lgan senga xizmat qilganimdan, bildingmi? Oyimni, bizni aldashga haqingiz bor. Hey, menga qara. Sen yolg'onchi, meni erimga o'xshamoqchi bo'ldingmi? Yolg'onchi. Qo'rqoq. Yolg'onchi muttaham. Yapır. Söyle bana. Yapır deyapman. Vicdansız. Yolg'onchi. Yolg'onchi. Ay, yaxshi. Ko'karishlari yo'q. Ben sizi hiçbir zaman... Men sizga hech qachon... Yaxshi, yaxshi. Xiyonat qilmaganman. Uyga bergan erkak keldi degan. Men sizga hech qachon xiyonat qilmaganman. Bu haqda o'ylamadim ham. Doğrusunu ayt. Yo, xudoyim, menga qarang. Siz buni yaxshilab ko'ring. Kamerada hamma lavhalar bor. Hepsi bor. Bu kim? Oxirigacha ko'ring. Iltimos, bunday qilmang. Iltimos, oxirigacha ko'ring. Yapma. Iltimos, sevgilim. Lütfen. Iltimos. Çocuklarımız hakkı lütfen yapma. Farzandlarimiz hakkı, unday qilmang. Aşkım. Sevgilim. Yapma aşkım. Menga rahmingiz kelsin. Yok. Iltimos, bunday qilmang. Iltimos, oxirigacha ko'ring. Aşkım, yapma.
qilasangiz, boshqa kunlardagi videoni ham ko'rishingiz mumkin. Men senga ishonaman. Men sizni sevaman, sevgilim. Qayerga ketyapsan? Uyimga ketyapman. Buraga. Bu yoqqa kel. Hadi gel. Bu yoqqa kel. Zaten ko'p. Baribir haydaysiz-ku. Patron, xo'jayin. Yo'q. Chalishmaya. Ishini davom etdi. Teşekkürler. Sizge katta rahmat Osman Bey. Osman Bey. Bunun suçu yok. Bu kişide ayıp yok. Her şey ben... Ham ayıp mende. Bu la... Bence... İltimos qilishdi mana menga ham yetdi. Men nima qilay endi? İltimos qilgandan keyin qopdi turdi. O'shanga Ammo lekin senga rahmat demoqchiman. Nimaga? Menga kecha kasalxonadan qo'ng'iroq qilishdi. Meni farzandimni operatsiya qilishga pul bergan ekansan, a? Meni o'nimda boshqa odam bo'lganda ham shunaqa qilgan bo'lardi. Ama senga bir başka bir işimiz var. Hadi kal. Yürü beni arkandan. Bundan kengi recamız, onu işlep, zaman bir gal var. Tamam abi. Düşündüm hocayın. Hey, hey neredesin? Hayırdır. Qabrinizda turadi. Ben seni biliyorum. Senin oyunların tugadi. Sen Osman bilmezsen. Senin kimliğini öğrendim. Senin kimliğini bildim ahmak. Hey ne neler diyorsun ey? Yalanların faş bo'ldi. Ha? Ha? Osman aka. Kechirasizlar. Men uzr. Bilasanmi buni? Kechirasiz, bilasanmi dedim senga. Men gapiran bo'lmoqchimasdim, lekin majburman. Zaman bey. Zaman bey. Shirkatlar va butun biznesni menga ber. Mana ko'rdingmi? Sen yo'qsan bu. Mana mashu holatga tushishini, mana mashu holatga tushishini bir hafta kutdim. Qiynalib ketdim. Endi nima qilaman endi? Usmon aka, endi bu holatda endi. Endi bu boshga tushganini ko'z ko'radi deydi. Ya. Disan. Ola. Endi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Salomatmisizlar? Salohni qurolni tut salom. Ber. Al. Ey erkek! Hemen kendine kör! Kamırlama! Eğer kurarsın kamırlasın bunu alıp taşlayayım ben! Şerf! Koy bir var onu! Kuralıyın taşı! Hey! Hey kuzini aç! Ben... Kuzini suçu... Buldu! Buldu kuzini gel! Kuzini şah! Kuzini... Yaş kurumun! Odil do'stim.
Nega kelganingni bilib turibman. Sezib turibman. Mendan xijolat bo'lib ayta olmasan turibsan, to'g'rimi? Qara menga qara. Buna qilib hech qachon meni ishtimiga ishontira olmaysan, tushundingmi? Men qara. Ikkalamiz quda bo'lishimizga tushunishim bo'yicha qarshisan. Yo'q do'stim, adashyapsan. Haqiqatan ham uyinga sovchilikka keldim do'stim. Faqat o'z o'g'limga emas. Kimga? Ismatalakam o'g'liga mi? Hikmatalakam o'g'liga mi? Juda bir yaqin o'rtog'imni o'g'liga. O'zi yaxshi yigit. Bechora ota-onasi o'tib ketgandan keyin Turkiyani yetimxonasida o'sdi. Ne qiziq gap bo'ldi-yu. Odil do'stim. Men ko'rmagan, bilmagan odamimga qana qilib ko'zimni oqi qorog'isi, men mehribon qizim bo'lsa, uni qana qilib berib yuboraman? Shunaqa deyishini bilganim uchun o'zini olib keldim. Kimmi? Kuyovnimi? Ha. Yo'g'e. Chiroyli, kelishgan, bo'yi baland. Bo'ylari balandmi? Hmm. Ana. O'zi ham keldi. Assalomu alaykum. Yo, bu yema, chaqir. Ye, voy. He. Ya, gap yo. Men mashin bolaga. Aha. Mashin bolaga qizimni beraman. Ish tashla. Rahmat, to'ylim boray bo'lsa. O'zing boray bo'lsa. Ye, Odil do'stim, yo'g'i qizim bo'ldi, ha? Kelinglar bu yoqqa, kelinglar. Mehmonlar qale yaxshi o'tiribsizlar, tinchmi, sonlar yaxshimi? Kamchiliklar yo'mi? Hammasi yaxshi, yetarli. Kamchiliklar bo'lsa qayinda to'ychilik, de to'ychilik. Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi. Ko'pchilik